Yonidan qochib turinglar, yonidan. To'kayotganda. Yozgani Jasur. O'sha yozgan bo'lsa 450 hisoblanadi. Beri Sherali aka. Bu 15 ming. Ariqroq bo'ladi hammasi. O'sha yozgan bo'lsa 460. Qo'shnilarda, hammada. O'sha yozibdi. 2 reys 450 dan, 1 reys 460. Bu 14 ming. Faqat bizda. Bir qop 14 ming. Muhammad Ali ukam ham tashrif buyurgan bugun. Tezroq. Mana akalar, cheklanmagan miqdorda qancha desalaring bor. Muhammad Ali, bilan nima deb qo'ying klientlarga, uka? Akalar, olaverasizlar, ishonchli aka, xudo xohlasa. Chiqmaydi. Chiqmaydi. 28-iyun, xudo xohlasa, hafta kuniga yakshanba, akalar, mana siloslarimiz kelib to'kilyapti, mana qoplanyapti, bag'da yuklanyapti, to'xtovsiz akalar. Narxlar o'ta arzon darajada. Bir qop 20 kilo 14 ming. Siloslarimiz holati. Kimga qancha zarur bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Qoplanish jarayonlari. Mana akalar, xudo xohlasa telefonda o'z tarozilar o'ynab ko'rsatadi. 20 plus bo'ladi akalar. 5 gram mana. 5 gram, 6 gram plusi bor. Manzilimiz mana akalar, hozir kelgani sap-sariq, o'sha silos holatiga, mana yem holatiga bo'lgan, o'ta ham go'zal mana. Nihoyatda. Zarracha bunaqa yo'q. Kimga qancha zarur bo'lsa aloqaga chiqib olasizlar, mana furalarimiz qarab turibdi, ochilibdi. Xo'p, lokatsiyamiz Yozyovon ko'rikdan Qo'qon tomonga 500 metr. Mana shu bashniyni hayda akalar. Ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqib olasizlar. Chorvador aka-ukalarimizga videoni tarqatib qo'yasizlar maksimal darajada.